Assalomu alaykum. Kunning muhim voqea hodisalar tafsilotini e'tiboringizga Hudud informatsion dasturi taqdim etadi. Studiyada Dinoza Saidova va hamkasbim Anvar Azimov. Assalomu alaykum. So'nggi 3 yilda oliy ta'limning magistratura bosqichida opa-singillarimizning qamrovi ancha oshdi. Boisi ularning barchasi davlat granti asosida tahsil olishni boshlashdi. Endi mana shu imtiyoz professional ta'lim tizimida ham joriy etildi. Ya'ni texnikumda o'qiyotgan xotin-qizlarning shartnoma to'lovlari to'liq davlat tomonidan qoplab beriladi. Uning tartibi haqida muxbirimiz Muxlisa Abdujalilova batafsil so'z yuritadi. Bugun ilm-fan, texnika, texnologiya, muhandislik deysizmi yoki boshqa tarmoqlarda ham xotin-qizlarning ulushi ortib borayotgani sir emas. Albatta, buning tub zamirida ularga berilgan imkoniyat va imtiyozlar turibdi. Misol uchun, 3 yildan beri oliy ta'limning magistratura bosqichida tahsil olayotgan opa-singillarimizga to'liq davlat granti ajratilmoqda. Jamiyat tarbiyalovchilariga berilgan bu imtiyozdan o'tgan o'quv yilidan boshlab kollej va texnikumlarning ma'lum bir yo'nalishida o'qiyotgan talaba-qizlar ham foydalanadigan bo'ldi. Ya'ni, ularning shartnoma pullari ham to'liq davlat tomonidan qoplab beriladi. Xotin-qizlarimiz iqtisodiy tarmoqlarni muhim bo'lgan yo'nalishlarida qo'shimcha, ya'ni bepul asosda o'qish imkoniyati yaratilgan. O'sha qurilish, transport, sanoat, xizmat ko'rsatish, qishloq xo'jaligi, kommunal xo'jalik sohasidagi xotin-qizlarimiz agar kontrakt guruhiga qabul qilinsalar, qilib olsalar, buni ro'yxat asosida biz qabul qilamiz va buni ularni grantga o'tkazib beriladi. Ya'ni qaysidir ma'noda o'qitish xarajatlari davlat tomonidan qoplab beriladi. Agar aynan mana shu belgilangan yo'nalishlar bo'yicha to'liq xotin-qizlar topshirgan bo'lsa, deylik, o'g'illar topshirmagan bo'lsa, ular bu deganiki davlat tomonidan xotin-qizlar to'liq qoplab beriladi bularga. Bir so'z bilan aytganda, grant o'rinlari soni cheklanmagan, faqatgina yuqoridagi yo'nalishlardan birida o'qishga qabul qilingan bo'lsangiz va direktor nomiga ariza bilan murojaat qilsangiz bo'ldi. Shu o'rinda mutaxassisga mazkur imtiyozdan foydalanishning muddati haqidagi savol bilan yuzlandik. O'rnatilgan tartibiga ko'ra, biz har yili 10-oktyabrga qadar ma'lumotlarni to'playmiz. 15-oktyabrga qadar respublika hududlari bo'yicha bizda mana shu xotin-qizlar bepul xotin-qizlar ro'yxati shakllantiriladi va buni biz o'zimiz belgilangan tartibda Moliya vazirligiga kiritamiz. Noyabr oyidan boshlab ular to'liq bepul o'qishga o'tadilar. Ya'ni bungacha bo'lgan davrda ham ular kontrakt to'lamaydilar. Xotin-qizlar ijtimoiy sohalarda faoliyat yuritishi odatiy holga aylangan, ammo so'nggi yillarda ularni qurilish, sanoat, xizmat ko'rsatish kabi tarmoqlarda ham ko'p uchratyapmiz. Hukumat tomonidan iqtisodiyotning mana shu kabi yo'nalishlaridagi opa-singillarimizga berilayotgan imtiyozlar ularning safini yanada kengaytirishi shubhasiz. Ha, aytgancha, siz ham yuqorida keltirilgan yo'nalishlardan birida tahsil olayotgan bo'lsangiz, davlat grantini qo'lga kiritishga shoshiling. O'zbekiston tarixida yangi rekord. 10 yoshli o'quvchi bola IELTS'dan 7 ball oldi. Ma'lum bo'lishicha, Muhammad Said Tursunov Andijon shahridagi 4-chi umumta'lim maktabining 4-chi sinfida ta'lim oladi. Qayd etishimiz lozimki, ushbu sertifikat dunyoning 140 dan ortiq davlatida grant asosida o'qish va O'zbekistondagi ingliz tili mutaxassisligi bo'yicha magistraturaga kirish uchun belgilangan natija hisoblanadi. Muxbirimiz mavzuni davom ettiradi. Muhammad Said Tursunov 10 yoshda. U 8 yoshdan boshlab ingliz tilini ota-onasi yordamida o'rgana boshladi. Til o'rganishga bo'lgan qiziqishi uni ustida mustaqil ishlashga o'rgatdi. Hozir darajam C1 va C1 multilevel degan maksimal daraja, eng ko'p daraja, lekin IELTS'da past, chunki IELTS'da bitta ko'proq daraja bor. Aslida C2 ball olgan odam ingliz tilida juda ham zo'r gapiradi va xatolarsiz tekis inglizga o'xshab gapirib keta oladi degani. Oilada to'ng'ich farzand Muhammad Saidning bilim olish uchun barcha shart-sharoit yaratilgan. 7 va 3 yoshli ukalari ham akasini dars tayyorlashini ko'rib, ular ham ingliz tilini o'rganishyapti. Men katta bo'lganimda chechadan keyin yaxshiroq IELTS bo'lmoqchiman. Asl meni niyatim. Va kompyuterni o'rganmoqchiman. Ijtimoiy tarmoqlar orqali O'zbekiston tarixida yangi rekord. 10 yoshli o'quvchi bola IELTS'dan 7 ball oldi degan xushxabar hamyurtlarimizni, ayniqsa Andijon shahridagi 4-chi umumta'lim maktabi jamoasini mamnun etdi. Boisi endigina 4-chi sinfda bilim olayotgan Muhammad Said Tursunov ingliz tili fanidan 7 ballik IELTS sertifikatini qo'lga kiritdi. Yoshi katta o'quvchilar ham kelganda 10 yoshlik Muhammad Saidni ko'rganda, "Vau, shu bola gapiradimi?" deydi va 50 ga kirgan odamlar ham
motivatsiya olib ketadi. Hey, good evening. My name is Max. I'll be your speaking examiner. Mamlakatimizda yoshlarni ta'lim-tarbiya olishi, zamonaviy bilim va kasb-hunar egallashlari uchun yaratib berilayotgan shart-sharoitlar sabab Muhammad Said singari o'quvchi yoshlarning iqtidori, iste'dodi namoyon bo'lmoqda. Kelgusida ulg'ayib vatan ravnaqi uchun xizmat qilishni diliga joy aylagan yurt o'g'loniga omad va zafarlar tilaymiz. Dilfuz Ahmedova, Doniyor Aliyev, Andijondan. Davom etamiz. Xabaringiz bor, mening yurtim telekanalining 10 yilligi munosabati bilan tomoshabinlar uchun aksiya e'lon qilingan edi. Unga ko'ra 16:00 dan 18:00 ga qadar dasturlarimizni kuzatib, ekranda ko'rsatilgan maxsus belgilarni, ya'ni raqamlarni Telegram botimizga yuborgan vatandoshlarimiz orasidan g'oliblar aniqlanmoqda. Sovrindorlarga va'da qilingan sovg'alar, televizor va smartfonlar ijodiy jamoamiz tomonidan 24 soat ichida yetkazib berilyapti. Hozirgi reportajimizda navbatdagi yutuq egasi Qashqadaryolik hamyurtimiz bilan tanishingiz mumkin. MyFive 10 yoshda aksiyasining yana bir g'olibi Qashqadaryolik hamyurtimiz bo'ldi. Ayni vaqtda ijodiy jamoamiz bilan biz Nishon tumani Yangi Jiron qishlog'idamiz. Ma'lumot uchun ushbu qishloq viloyat markazidan 100 km uzoqlikda joylashgan. Telegram kanalda ro'yxatni o'tib qo'ydim men. Og'aynlarimga, do'stlarimga tarqatdim, referral qilib, shu ballar yig'dim. Shu keyin chiqib qolishdi, rahmat. Ishoninglar xullas, hammasi ishonchli. Qop kelib berishlari mana sovg'alar bilan. O'yin haqqoni ekanmi? Haqqoni, haqqoni. Rahmat sizlarga. Mening YouTube kanalini sevib tomosha qilamiz. Uning har bir o'yinlari kayfiyatni ko'taradi. Ertalabdan turganimizda mening YouTube'ga qo'yamiz. Uning ertalabki omonaman dasturida ayniqsa yuqori kayfiyat bilan ishimizni boshlaymiz, ishga ketamiz. Baraka topsin mening YouTube xodimlari. Rahmat sizlarga. Davom etamiz. Endi esa xalqaro maydonda sodir bo'layotgan so'nggi voqea hodisalar tafsiloti bilan xorij xabarlarida tanishing. Portugaliya hamda Ispaniyaga Kirk to'foni yopirilgan. Hodisa oqibatida qator hududlarda suv toshqinlari va bo'ronlar yuz bergan. Ayni paytda Portugaliyadagi 300 mingdan ziyod xonadonlarda elektr energiyasi uzilib qolgan. Ispaniyada esa temir yo'l va aviareyslar bekor qilingan. Shuningdek, mazkur to'fon keyingi kunlarda Shveytsariya, Belgiya, Niderlandiya, Germaniya va Fransiyaga ham ta'sir ko'rsatishi mumkinligi e'lon qilingan. Avstraliyaning shimoliy Queensland mintaqasida joylashgan mehmonxonaga vertolyot qulab tushgan edi. Bir necha hafta avval yong'inga sabab bo'lgan hodisa tafsilotlari o'rganildi. Aniqlanishicha, halok bo'lgan uchuvchi ruxsatsiz parvozdan avval spirtli ichimlik iste'mol qilgan. Shu sababli boshqaruvni yo'qotib, halokatga uchragan. Harvard universiteti olimlari tomonidan Isroil G'azo sektoridagi shifoxonalar va fuqarolik obyektlariga tanlovsiz hujumlarni amalga oshirgani isbotlandi. Tadqiqot o'tkazish uchun G'azodagi kasalxona xaritasi hamda Isroilning avia zarbalar haqidagi ma'lumotlari solishtirilgan. Buning uchun sun'iy yo'ldosh yordamida olingan suratlardan foydalanilgan. Ma'lumot uchun ayni kunlarda falastinlik qurbonlar soni 42 mingdan ortgan. Yana yurtimiz hayotiga oid xabarlarga qaytamiz. Poytaxtimizda giyohvandlik va psixotrop vositalarining noqonuniy aylanmasiga qarshi kurashish oyligi doirasida bir qator jinoyatlar fosh etilmoqda. Ana shunday tezkor tadbirlarning birida Yashnobod tumanida narkotik moddalarni tarqatish bilan shug'ullangan yigit ushlandi. Hozirgi reportajimizda bu haqda batafsil so'z boradi. Yashnobod tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi hamda davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor tadbir davomida 2002-yilda tug'ilgan shaxs o'zida shubha uyg'otganligi sabab xolislar ishtirokida ko'zdan kechirildi. Natijada egnidagi kiyimning chap cho'ntagida qadoqqa o'ralgan yashil rangli o'tkir hidli modda borligi ma'lum bo'ldi va tegishli tartibda rasmiylashtirilib olindi. Shundan so'ng gumonlanuvchining yashash xonadoni ham xolislar ishtirokida ko'zdan kechirildi. Tadbir davomida 22 dona qadoqdagi o'tkir hidli moddalar, 11 dona kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari hamda elektron tarozi borligi aniqlandi va ularning barchasi tegishli tartibda daliliy ashyo sifatida rasmiylashtirilib olindi. Boshida tushunmadim, keyin ular shaxsiy ma'lumotlarimni so'rashdi. Tashlab berganimdan keyin ertadan ish boshlashim mumkinligini, giyohvand moddalarni tarqatishim kerakligini aytishdi. Hozir qilmishimdan pushaymonman. Bu ishni qilishni hech kimga tavsiya qilmayman.
Yoshgina yigitning mo'may daromadni oson orttirish orzusi uni xayoliga ham kelmagan yo'lga boshladi va endi u uzoq yillarni qamoq panjaralari ortida o'tkazishga mahkum. Hozirda mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273 moddasi asosida jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Gumonlanuvchiga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi tanlangan. Tergov harakatlari davom etmoqda. Bugun Inson ijtimoiy xizmatlar markazi tomonidan hududlarda istiqomat qiluvchi nogironligi bor fuqarolar uchun ko'mak ko'rsatish, ularning og'irini yengil qilish va mavjud muammolariga yechim izlash masalasiga katta e'tibor qaratilmoqda. Navoiy viloyatida ham taqdir sinovi bilan nogiron bo'lib qolgan ayolga ana shunday moddiy va reabilitatsiya yordami natijasida bugun uning sog'ligida ijobiy o'zgarishlar kuzatilyapti. Muxbirimiz hududda shu kabi masalalarda olib borilayotgan ishlar xususida mavzuni davom ettiradi. Bundan 10 yil oldin Nurotalik O'raloy Xo'ja Murodova taqdir sinovlarini qarshi olib, to'shakka mixlanib qolgan. Hayotga bo'lgan qiziqishi yo'qolib taslim bo'lgandi. Ammo mahallada kompleks ijtimoiy xizmat ko'rsatuvchi xodim uning xonadoniga kelib, og'ir hayotiy vaziyatdan chiqarishda ko'maklashdi. Ijtimoiy xodim tomonidan oila individual yondashuv asosida kompleks baholanib, ijtimoiy xizmatlar ko'rsatildi. Xususan elektron yuritmali nogironlik aravachasi bilan ta'minlanib, viloyat nogironligi bo'lgan shaxslarni reabilitatsiya qilish va protezlash markaziga yo'llanma berildi. Men bunu 10 yıl oldun, verimini bulup bansaya çıktım. Şunda hatta ukol bugün narkozum bugün mi? Beni ayak kolunu işlemeyi, ayak kolunu üstüne kutup koyken, kapromayı cevap çıkarışken de bu üç günden ki uladı. Bu adam bu muydu? Dip miye cevap verken. Ki uyga borgen ben uyda borup, anam ağzımda paxta bilen su verip, üç ay karagen. 3 oy deganda sal gapirib boshlaganman. Inshaalloh nasib bo'lsa oyoqqa turib ketaman hali. Ijtimoiy himoyaning mahalla darajasiga tashkil etilgani bugun hayoti og'ir ahvolga tushgan kishilarga alohida yondashuv asosida yordam berish imkoniyatlarini ochmoqda. Xususan Karmanali Gulzoda Akramovaning 4 nafar farzandi bor. Ijtimoiy soha vakillari tomonidan uning oilaviy holati o'rganilganda ijtimoiy va huquqiy xizmatlarga bo'lgan ehtiyoji aniqlandi. Birinchi navbatda Inson ijtimoiy xizmatlar markazining bolalar bilan ishlash shubasi xodimlari tomonidan Gulzoda opaning 4 yoshlik farzandi Murodjonga tug'ilganlik guvohnomasi rasmiylashtirib berildi. Natijada farzandi hududidagi maktabgacha ta'lim tashkilotiga joylashtirildi. Farzandim To'g'ayib Murodjonni guvohnomasini ololmay yurgandim. Inson markazi murojaat qilgandim. Olib berdilar bir kunga. Hozirda mana bolalarim nafaqasi uchun arzam oldilar. Lavhamiz qahramonning murojaatiga asosan shu kuni bolalar nafaqasini tayinlash bo'yicha arizasi ham olindi. Katta farzandi psixologik tibbiy pedagogik komissiyaning tekshiruvidan o'tkazilib, maxsus maktab internatidan hududdagi 32-chi sonli ta'lim muassasasiga o'tkazildi. Ayzat Rasulova, Sendor Pardaboyev, Navoiydan tayyorlandi. Dasturimiz davom etadi. Ma'lumki, mutolaa madaniyatini ommalashishiga qaratilgan yosh kitobxon oila tanlovi hududlarimiz bo'ylab tashkil etib kelinmoqda. Kuni kecha ziyoli oilalar safini kengaytirayotgan ushbu loyihaning Samarqand viloyati bosqichi yakunlandi. Final yo'llanmasi kimlarga nasib etgani haqida hozirgi lavhamizda so'z boradi. Kitob insonning eng yaqin do'sti va maslahatchisi, aql qayrog'i va bilim manbaidir. An'anaviy tarzda o'tkazib kelinayotgan yosh kitobxon oila tanlovi esa har mavsumda yanada ko'proq bilimdon, kitobsevar yosh oilalarni o'z atrofida yig'moqda. O'qigan kitoblarimizdan o'zimizga bilim bo'ldi, qancha tajriba to'pladik. Masalan, u yerdagi kitoblar ro'yxatiga e'tibor bersangiz, masalan, oilani mustahkam qiladigan, xatolarimizni to'g'irlaydigan darajadagi buni hadislar bilan yoki biron bir ko'nikmalarni keltirib to'g'irlaydigan asarlar bor ekan, o'shalarni foydalanib anchagina foyda topdik lekin. Ro'yxatda belgilangan 25 ta badiiy asarlarni ishtiyoq bilan mutolaa qilgan ishtirokchilar bu shartlar asosida bilimlarini tarozidan o'tkazdi. Kichkintoy farzandlari bilan ma'naviyat maydoniga kelgan yosh oila vakillariga ularning ota-onalari har tomonlama ko'mak berib turdi. O'g'lim bilan kelinim olib keldim. Ularning endi kam bal olganlar, uncha kam bo'lmadi-yu, yaxshi bal oldi. Yana kelajakda yaxshi o'rinlarni olishga tilakdoshman bularga. Nevaramni o'zim qarab turibman. Boshqalarga ham qarab turdim.
Yosh kitobxona oila tanlovining Samarqand viloyat bosqichi o'z yakuniga yetdi. Natijalarga ko'ra 3-chi o'rin Samarqand shahri, 2-chi o'rin Ishtixon tumani, 1-chi o'rin esa Qo'shrabot tumanidan kelgan oila vakillariga nasib etdi. Nosma Karimova Shabos Samatov, Samarqanddan. Rejissorimizning ma'lum qilishicha bizda to'g'ridan-to'g'ri efir orqali bog'lanish bor. Bugun poytaxtimizda Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligi, UNESCO'ning O'zbekistondagi vakolatxonasi hamda Harvard universiteti hamkorligida ta'lim innovatsiyalarini rivojlantirish bo'yicha tadbir bo'lib o'tmoqda. 100'dan orta xalqaro ekspertlar jalb qilingan uchrashuvda muxbirimiz Muhiddin Ergashev to'g'ridan-to'g'ri bizga so'nggi ma'lumotlarni yetkazadi. Muhiddin, aytingchi, sohada qanday innovatsion yondashuvlar joriy etiladi? Assalomu alaykum. Studiya, demak, ta'lim sohasi kundan-kunga rivojlanib bormoqda. Bu esa sohaga yangidan-yangi innovatsiyalarni jalb etishni talab etadi. Ayni shu maqsadda tashkil etilayotgan tadbirda dunyoning 35 dan ziyod mamlakatidan 100 dan ziyod mutaxassislar ishtirok etmoqda. Mening yonimda esa mutaxassis, demak, Asror aka Muhammedov turibdilar. Asror aka, xo'sh, bugun qanday masalalar muhokama qilinmoqda va biz qanday natijalarni kutaylik? Guvoh bo'layotganlaringizdek bugun UNESCO bilan hamkorlikda ta'limda tadbirkorlik mavzusida o'sha UNESCO'ning an'anaviy 10-chi yubiley o'sha konferensiyasi Toshkent shahrida bo'lib o'tyapti. Albatta, bundan oldingi 9-ta sessiya faqatgina o'sha nima deydi, boshlatilgan birinchi marta Markaziy Osiyo mintaqasida birinchi marta O'zbekistonda bo'lib o'tyapti va bunda asosiy maqsad ta'limda hozir innovatsion g'oyalar rivojlanayotgan bir paytda qanday ana qilish masalalarini, qanday ta'lim berish masalalari ko'rib chiqilmoqda va bunda dunyoning 35 dan oshiq mamlakat kelgan 120 dan oshiq ekspertlar, o'sha ta'lim bo'yicha katta menejerlar kelishgan va ularni ma'ruzalarini tinglab boryapmiz va bundan tashqari kunning oxirida 30 ga yaqin oliy ta'lim muassasalari bilan memorandumlar imzolandi va bu memorandumlar natijasida O'zbekistonning talabalari, talabalar almashinuvi va undan tashqari akademik almashinuvlarni amalga oshirishimiz mumkin bo'ladi. Ma'lumotlar uchun katta rahmat. Studiya, hozircha bizda shu ma'lumotlar. Rahmat. Tezkor ma'lumotlar uchun hamkasbimiz Muhiddin Ergashevga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Sizga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz hozircha mana shulardan iborat edi. Doimgidek voqealar rivoji dasturlarimizning keyingi sonlarida. Shunday ekan, Mening yurtim telekanalidan uzoqlashmang. Biz sizlar bilan hozircha xayrlashamiz. Yana efir orqali ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.